Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi обзор imizda ikki xil, uch xil modelimizni обзор qilib beramiz. Уголок imiz eniga 2,30, uzunligi 4,30 bo'ladi. Xontaxtalari bilan O'zbekiston bo'ylab доставка si ichida 6 700 mingga qilib beramiz. Bunisi yana bitta fasonimiz. Buni kufilari kichikroq nisbatan, lekin fasoni почти bir xil. Bunisini размер i 2,20 ga 4,20, 5 800 mingga qilib beramiz. Bunisini ham доставка si ichida. Bunisi ham shu narxda, faqat rangi молочный holatda. Bunisini O'zbekiston bo'ylab доставка si ichida 7,5 million so'mga qilib beramiz. Sifatlariga e'tibor berasizlar. Bunisi ham materiali boshqa teddy materiallarda sifatli, xudo xohlasa. O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beramiz.